Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, "Marartu biqawmin lahum azfaru min nuhas" deydilar. Ya'ni man Merojda ketayotganimda bir odamlarni ko'rdim, ularni tirnoqlari misdan bo'lgan. Yahmishuna wujuhahum va sudurahum, ular o'sha misdan bo'lgan tirnog'i bilan yuzlarini, ko'kslarini tirnar edilar. Dahshat. Shunaqa odamlar turibdi. Tasavvur qiling, tirnoqlari o'sib ketgan, misdan bo'lgan tirnoq yuzini, butun tanasini qonatib turibdi. Payg'ambarimiz alayhissalom buni ko'rib, "Man haula" dedilar. Kim bular deyodilar. "Haulai allazina ya'kuluna luhuman nasi va yaqauna fi a'radihim" dedilar. Ya'ni payg'ambarimiz alayhissalomga javob berib aytdilarki, bular g'iybat qilib odamlarni go'shtini yeydiganlar, ularni sha'nlarini to'kadiganlar dedilar. G'iybat qilsa mana shu holat. Buni payg'ambarimiz alayhissalom Merojga chiqqanda ko'rib bizga aytib beryaptilar. Biz shuni eshitib turib ham agar yana g'iybat qilayotgan bo'lsak, demak ko'p istig'for aytishimiz kerak, azizlar.